Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Xabaringiz bor, yaqinda 2022-yilgi soliq sohasiga kiritilayotgan o'zgarishlar bo'yicha, aynan mol-mulk solig'i bo'yicha video darslik qo'ygan edik. Mana shu video darsligimizdan keyin bizga ko'pchilik iltimos qilishdi. Demak, o'sha mol-mulk solig'i bo'yicha 2022-yil uchun ma'lumotnoma jo'natishdi, ko'rsatib berish bo'yicha video darslik tayyorlashni iltimos qilishdi. O'shalarni hisobga olib, bugun demak, yuridik shaxslardan olinadigan mol-mulk solig'i bo'yicha 2022-yil ma'lumotnoma jo'natishdi, ko'rsatib o'tmoqchimiz. Eslatib o'tamiz, ushbu ma'lumotnomani jo'natish sanasi, demak, hisobot yili boshlangan davrning 10-yanvaridan kechiktirmay deyilgan. Moliya vazirligi tomonidan yaqinda chiqqan axborot xatida 1 fevralgacha topshirish kerak deb yozilgan joyi bor, lekin baribir bizaga xatdan ko'ra soliq kodeksidagi normalar asosiy muddatlarni belgilab beradigan hujjat hisoblanadi. O'shaning uchun keling soliq kodeksida belgilangan muddatlarni qaraymiz va o'sha muddatlar bo'yicha topshiramiz. Agar kimgadir kelgan bo'lsa, ayrim tadbirkorlarga mana shu 417-modda bo'yicha o'zlarida bo'lgan mulk to'g'risidagi ma'lumotni 10-yanvargacha taqdim etish bo'yicha ham xabarnomalar kelgan. 417-moddaga asosan. Mana shu joydan 417-moddani ham ko'rishimiz mumkin. Mana e'tibor qiladigan bo'lsangiz, 417-moddani demak, 4-5 xat boshida bo'nak to'lovlar miqdori hisoblab chiqarish uchun soliq to'lovchilar joriy hisobotlarning 10-yanvarigacha taqdim qilish kerak deyilgan. Demak, shu taqdim qilish jarayonini ko'rib o'tamiz. Mana bu soliq balansida ko'chmas mulki bo'lgan, aytgancha mol-mulk solig'ini bazasi ko'chmas mulki bo'lgan yuridik shaxslar, eslatib o'tamiz. Boshqa ko'char mulklar, ya'ni avtotransport vositalari va hokazo unaqa mulklar kirmaydi, faqat ko'chmas mulklar kiradi. Demak, hisobot shakllariga o'tadigan bo'lsak, elektron shakllar, mol-mulk solig'i hisobotlari va bizga eslaysizda bo'lsa, kiritilayotgan mol-mulk solig'iga kiritilayotgan minimal qiymat to'g'risida gapirgan edik. Minimal qiymat to'g'risida aniq ma'lumot olish uchun bundan oldingi videomizni ko'rishingiz mumkin. Hozir uni takrorlab o'tirmaymiz. Demak, bizga hech qanday minimal qiymatni hisobga olmagan holda mol-mulk solig'i bo'yicha joriy to'lovlarni hisoblash bo'yicha ma'lumotnoma topshiramiz. Demak, mana bu forma bizga to'g'ri keladi. Agar biz aylanmadan soliq to'lovchilari bo'lsak, mana shu formani tanlaymiz. Agar aylanmadan soliq to'lovchilari hisoblanmaydigan, ya'ni единый налог, НДС va foyda solig'i to'lovchilari bu formani tanlaydi. Keling, mana bu aylanmadan soliq formasini ko'rib o'tamiz. Formani tanlaymiz. Soliq davri 2022-yil yillik bo'ladi. Hisobot turi birinchi marta jo'natayotgan bo'lsak, hisobot. Mana bu demak, ma'lumotnomani shakli. E'tibor qiling, mana bu yerda ko'chmas mulkka bo'lgan huquqlar davlat ro'yxatidan o'tkazuvchi organ ro'yxatidan o'tkazilishi lozim bo'lgan bino inshootlar taxmin qilinayotgan o'rtacha yillik qoldiq qiymati. Mana ko'pchilik shu o'rtacha yillik qoldiq qiymatini topishga qiynaladi. O'shaning uchun buni soddaroq qilib tushuntirib berishga harakat qilamiz. Bu qanaqa summa va qayerdan olinadi? Bu uchun biz 2021-yil Adenis bazamizni ochib ko'ramiz. Mana bizda e'tibor qiling. Demak, binoning balans qiymati 105 million,
eskirish qiymati 3,062,000. Buni mana bu joydan ham ko'rib olishimiz mumkin. Asosiy vositalarni nechisini amortizatsiya degan joydan ko'rib olishimiz mumkin. Demak, eskirish normasi 5% ekan, to'g'ri chiziqli usulda foydalanilar ekan. 31 dekabr holatiga binomizning qoldiq balans qiymati 105 million, jamg'arilgan qoldiq qiymati 101 million 937 ming so'm ekan. Endi biz 2022 yil uchun mana shu obyekt bo'yicha yillik o'rtacha qoldiq qiymatini hisoblab chiqishni ko'rib chiqamiz. Bu uchun mana bu Excelda bitta jadval qo'yib olamiz. Hozir bularni o'chirib tashlayman. Mana shunaqa shaklda o'zingizga jadval qilib olsangiz bo'ladi. Demak, 12 oy boshlang'ich qiymati, jamg'arilgan eskirishi, qaysi o'sha davr uchun eskirish summasi va qoldiq qiymati. Demak, jamg'arilgan eskirishi bizda mana bu adenesimizda bor. Jamg'arilgan eskirishi balans qiymatidan 104,975 qoldiq qiymatini ayirsak, bizda jamg'arilgan eskirishi kelib chiqadi. Demak, jamg'arilgan eskirishini qo'yamiz bu joyga. Davr uchun eskirish. Bu qaysi davr? 2022 yil yanvar nazarda tutilgan bu yerda. O'shaning uchun formula qo'yib qo'yamiz. Demak, bizda yillik 5% bo'yicha. Demak, bu 5% qo'yib, buni 12 ga bo'lsak, bizga 1 oylik eskirish summasi kelib chiqadi. 1 oylik eskirish summasi kelib chiqadi va albatta qoldiq qiymatini mos ravishda asosiy vositadan boshlang'ich qiymati plus jamg'arilgan eskirish plus minus jamg'arilgan eskirish minus davr uchun eskirish qo'ysak bo'ladi. Mana bizga yanvar oyini oxiriga qoldiq qiymatini topdik. Endi jamg'arilgan eskirish tabiiyki mana bu oldingi jamg'arilgan eskirish bilan davr uchun eskirish yig'indisiga teng bo'laveradi. Boshlang'ich qiymat o'zgarmaydi. Shuning uchun boshlang'ich qiymatni o'zini ko'chirib qo'yaveramiz. Eskirish ham o'zgarmaydi bizda. Eskirish ham to'g'ri chiziqli usul bo'lgani uchun bir xil summa bo'laveradi. Qoldiq qiymatini hisoblash formulasi ham o'zgarmaydi. Formulani pastga tortib qo'yamiz. Faqat mana shu joyiga e'tibor qiling formulani. Demak, bundan bitta tepadagi bilan davrda davr uchun eskirishini qo'shib yuborish kerak bo'ladi. Buni ham formulani pastga tortib o'radigan bo'lsak, har oyda e'tibor qiling, mana ikkalasini qo'shadi, jamg'arilgan eskirishga olib keladi pastga. Keyin ikkalasini qo'shadi, pastga olib keladi va hokazo mana shunaqa qilib biz 2022 yil uchun to'liq eskirish hisoblab oldik. 2022 yil uchun to'liq eskirish hisoblab oldik. Qoldiq qiymatlari chiqdi, har oyda oxirida qoldiq qiymati chiqdi. Va o'sha jami 12 oylik qoldiq qiymatini qo'shib chiqamiz. Bu 12 oylikni qo'shib chiqqanimizdan keyin ma'lumotnoma uchun bazamizni topish uchun buni 12 ga bo'lib yuboramiz. Xuddi o'rta arifmetikaga o'xshaydi, faqat ozgina farq qiladi. Bu 12 oylik oxirgi qoldiq bo'lgani uchun 12 ga bo'lib yuborishimiz kerak bo'ladi. Endi savol bo'lishi mumkin, nimaga bunaqa hisoblash kerak, nima asosida? Mana shu joyda soliq kodeksini ochib ko'rsak bo'ladi. 413-modda soliq bazasini aniqlash tartibi. Soliq solish obyektlarini o'rtacha yillik qoldiq qiymati, o'rtacha yillik qiymat, soliq davridagi har bir soliq davridagi har bir oyning oxirgi kuni holatiga ko'ra soliq solish obyektining qoldiq qiymatlarini, o'rtacha yillik qiymatlarini
qo'shishdan olingan summaning 12 dan birini 12 dan bir qismi sifatida ortib boruvchi yakun bilan aniqlanadi. Oddiy qilib aytadigan bo'lsak, soliq davri bizda hozir 2022 yil uchun qilmoqchimiz. 2022 yil uchun to'liq eskirish hisoblab chiqdik. Eskirish hisoblagandan keyingi qoldiq summalarni hisobladik. Hammasini qo'shib 12 ga bo'ldik. Unaqa boshdagi yilni boshidagi qoldiq summa bilan unaqa katta tafovut bo'lmaydi. Bo'lmasligi mumkin demoqchiman. Mana bizga yilni boshida jamg'arilgan eskirish deb qo'shadigan bo'lsak, yilimizning boshiga qoldiq qiymati 101 million bo'lgan ekan, biz hozir soliq bazasini 99 million qilib qo'ymoqchimiz. Demak, baribir biz kodeksda keltirilgan norma bo'yicha qilishimiz kerak. Mana 99 million bazani aniqlab oldik. Endi formamizga qaytamiz. Atchotimizni 021 satriga o'tamiz. O'sha hisoblab topgan summamizni qo'yamiz. Stavka e'tibor qiling, 1.5%. O'tgan yili 2 edi, bu yil 1.5 o'sha kiritib qo'yilgan. Demak, 99 milliondan 99.093750 dan 1.5% stavkada soliq hisoblab berdi va eng pastida bizga buni mana o'zi avtomat tasdiq taqsimlab tashadi. Ya'ni 4 ga bo'lib to'lashimiz kerak biz aylanmadan soliq to'lovchisi bo'lganimiz uchun. 1.486.425 ni bo'ldi 4 ga. 4 ga. Mana 4 ga bo'lib to'lash kerak. Birinchi to'lovni 10 martgacha, keyingisini 10 iyungacha, keyingisini 10 sentyabr va 10 dekabrgacha to'lashimiz kerak bo'ladi. Mana formani o'zida ham pastda yozib qo'ygan joriy ma'lumotnoma soliq davrining 10 yanvarigacha taqdim qilinadi. Bugun как раз 10 yanvar. Shuning uchun bugunda o'zida bu hisobotni hech qanday yangi o'zgarishlarni hisobga olmasdan turib topshirish maqsadga muvofiq deb o'ylayman. Agar siz o'zi minimalni normani qo'llaydigan bo'lsangiz, bu minimalni norma degan shaklini tanlash kerak bo'ladi. Mana hisobotimiz tayyor bo'ldi. Jo'natish tugmasini bosamiz. Bitta yangilasak. Mana demak, yuridik shaxslardan mol-mulk solinadigan soliq bo'yicha joriy to'lovlarni hisoblash bo'yicha aylanmadan soliq to'lovchilar uchun ma'lumotnomani jo'natdik. O'ylaymizki, siz uchun foydali ma'lumot bo'ldi. Agar sizni qiziqtirgan boshqa mavzular bo'ladigan bo'lsa yoki aynan shu mol-mulk solig'i yoki boshqa soliq turlari bo'yicha savollar, fikrlar, takliflar bo'ladigan bo'lsa, kommentariyalarda yozib qoldirishingiz mumkin. Albatta, ularni ko'rib chiqamiz, javob berishga harakat qilamiz. Rahmat, sağ bo'ling.